Assalomu alaykum qadrli kanalimiz kuzatuvchilari. Mening ismim Shahboz. Mr. Falconi YouTube kanaliga xush kelibsiz. Bugun dinozavrlar haqida shu paytgacha bizni qanday aldab kelishganligini ko'rib chiqamiz. Agar kanalimizga yangi bo'lsangiz, obuna bo'lib like tugmasini bosib qo'yishni unutmang. Tayyor bo'lsangiz, qulayroq joylashib oling. Biz boshladik. Birinchi yolg'on. 65 million yil avval diametri 15 kilometr bo'lgan ulkan asteroid yerga urilganda barcha dinozavrlar ommaviy qirilib ketgan. Shu yerda to'xtang. Rostdan ham hammasi qirilib ketganmi? Albatta yo'q. Dinozavrlardan bitta turi, terapodlar, omon qolishga muvaffaq bo'lishgan. Ularda patlar va ichi bo'sh suyaklar bo'lgan va ko'pchiligi hatto ucha olgan. Shunday qilib ular yuqoriga parvoz qilib portlashdan keyingi oqibatlardan omon qolishgan. Ko'pgina olimlar bu terapod dinozavrlar keyinchalik qushlarga aylangan deb hisoblaydi. Demak, umuman olganda dinozavrlar bugungi kunda ham mavjud va biz bilan birga yashamoqda. Ammo dinozavrlar haqida yolg'onlar faqat shu bilan cheklanmaydi. Ikkinchi yolg'on. Eng hayratlanarli afsonalardan biri shuki, dinozavrlar yashil va qo'rqinchli mavjudotlar sifatida tasvirlangan. Aslida-chi, ularning ko'pchiligi patlar bo'lgan. Terapodlarning patlari turli sabablarga ko'ra, masalan, issiqlik saqlash va parvoz paytida muvozanatni ta'minlashga yordam bergan. Va bu hali hammasi emas. Dinozavrlar turli ranglarga ega bo'lishgan. Ba'zi qazilmalar hatto rang pigmentlarini ham o'zida saqlab qolgan. Bu esa barcha dinozavrlar faqat jigarrang, qora yoki yashil emasligini ko'rsatadi. Ular turli xil yorqin ranglarga ega bo'lgani bois, ba'zilari hatto yashash muhiti bilan moslashgan maxsus niqoblanish usuli ham bor edi. Xuddi niqoblanishga o'xshash. Ularning terisi ham ko'p hollarda shilimshiq yoki dag'al bo'lmagan. Har xil dinozavrlar turli xil teri tuzilishiga ega bo'lgan. Ehtimol mo'ynali dinozavrlar ham mavjud bo'lgan bo'lishi mumkin. Yana kim biladi deysiz. 3-chi yolg'on. Dinozavrlarni tasavvur qilganingizda ularning barchasi juda katta bo'lgan deb o'ylaysiz, to'g'rimi? T-Rex'ning uzunligi 12 metr, uzun bo'yinli Brachiosaur esa 13 metr balandlikda edi. Ammo barcha dinozavrlar ham bularchalik katta bo'lmagan. Omma orasida ishonib kelinayotgan gaplarga zid ravishda ko'plab dinozavrlar juda ham kichik bo'lgan. Ularning ba'zilari hozirgi qushlar o'lchamiga to'g'ri keladi. Mana shu kichik dinozavrlardan biri Mikroraptordir. Bu kichik dinozavr qarg'a o'lchamida bo'lib, hatto qanotlari va patlari ham bor edi. Shu jihatdan u qushlarga ancha o'xshab ketadi. 4-chi yolg'on. Dinozavrlar odatda sekin harakatlanuvchi, sovuqqonli yuzdaruvchilar sifatida tasvirlangan, lekin bu ham noto'g'ri. Olimlar yaqinda dinozavrlar faqat sovuqqonli emasligini aniqlashdi, ammo bu ularning barchasi issiqqonli bo'lganligini anglatmaydi. Bu masala biroz murakkabroq, chunki ba'zi dinozavrlar mezotermik metabolizm tizimiga ega bo'lgan bo'lishi mumkin. Ya'ni bu shuni anglatadiki, ular na sovuqqon va na issiqqon emas, balki qoni iliq mavjudot bo'lishgan. Iliqqonlik esa fanda mezotermik degan nom bilan izohlanadi. Mezotermik bo'lish hayvonlarga ichki issiqlikni ma'lum darajada hosil qilishga imkon beradi. Ammo issiqqonli hayvonlarga qaraganda kamroq issiqlik hosil qiladi. Pati bor dinozavrlar issiqqonli bo'lgan bo'lishi mumkin, chunki patlar ko'pincha issiqqonlikni bildiradi. Shunday qilib dinozavrlar sovuqqon, issiqqon va mezotermik turlarga bo'linadi. 5-chi yolg'on. Brontozavr dinozavrlarning eng mashhur turlaridan biri bo'lib, uzun bo'yni va dumiga ega. Dinozavr deyilganda ko'z oldingizga keladigan birinchi mavjudot ham ko'p hollarda aynan brontozavrdir. Ammo bunaqa nomli dinozavr umuman bo'lmagan desam ishonasizmi? Ha, rostdan ham bo'lmagan. 19 asrda brontozavr xatolik tufayli xuddi shu xususiyatlarga ega apatozavr bilan adashtirib qo'yilgan. 2015 yilda ko'p yillik tadqiqotlardan so'ng brontozavr nomi bu turkumdan butunlay olib tashlandi. Xuddi Pluton ma'lum vaqt sayyora sifatida olingani kabi. Bu mavzuda dinozavrlar ham jamiyati ham brontozavr nomi borasida bir qarorga kela olishmagan. 6-chi yolg'on. Yura davri bog'i kabi filmlarda tiranozavrni, qisqa qilib aytganda T-Rexni hamma narsani vayron qiluvchi eng xavfli yirtqich sifatida ko'rsatishadi. Ammo u faqat harakatlanayotgan o'ljani ko'ra oladi degan gap bu butunlay noto'g'ri. Tiranozavrni eng dahshatli tomoni ham aynan uning kuchli ko'rish qobiliyati bo'lganligida. U hatto harakatsiz turgan o'ljani ham osonlikcha ko'ra olgan. Tiranozavrning ko'zlari boshining old tomonida joylashganligi sababli u xuddi binokl, ya'ni durbinga xos ko'rish qobiliyatiga ega edi.
Bu unga masofalarni osongina aniqlash va obyektlarni uch o'lchamda ko'rishga imkon beradi. Bu esa insonning ko'rish qobiliyatiga o'xshab ketadi. Tadqiqotlar shuni ko'rsatadiki, T-Rex hozirgi qushlarga qaraganda ancha kuchliroq ko'rish qobiliyatiga ega bo'lgan, chunki u juda katta optik nervlarga ega edi. 7-chi yolg'on. Qiziq tuyulishi mumkin, lekin bizga kinolarda ko'rsatilganidek, barcha dinozavrlar bir vaqtda yashamagan. Dinozavrlar davri deb ataladigan Mezozoy erasi 180 million yildan ortiq davom etgan. Bu era 3 alohida davrga bo'lingan: Trias, Yura va Bor davrlari. Bu 3 davr ichida har xil turlar o'z davriga xos bo'lishgan. 180 million yil ichida ba'zi dinozavrlar yangi shakllarga evolyutsiyalashgan, ba'zilari esa butunlay yo'q bo'lib ketgan. Eng mashhur dinozavrlardan biri bo'lgan Stegosaur va T-Rex aslida bir vaqtda yashamagan. Butunlay boshqacha davrlarda, millionlab yillar farqi bilan yer yuzida hukmron bo'lishgan. T-Rexni Godzillaga o'xshash tik turgan mavjudot sifatida ko'rsatishadi. Ammo bu qanchalik to'g'ri? Ma'lum bo'lishicha, bu avvalgi davrlardagi rassomlarni tasviriga asoslangan mutlaqo noto'g'ri tasvir. Paleontologlar T-Rexda yanada gorizontal holatda bo'lganligini aniqlashgan. Uning dumi yerga tegmasdan tutilgan, tos suyagi esa boshi va dum qismlarini muvozanatda ta'minlagan. T-Rexning odatda filmlarda ko'rsatilgan tik holati uni harakatlanishga qarshilik qilardi va yiqilib tushishi ham mumkin edi. 8-chi yolg'on. Qazilmalar topilganda ularni shrink wrap usuli bilan tasvirlashadi. Ya'ni teri va xususiyatlarini skeletga qattiq yopishtirilgan holatda tasvirlaydilar. Ushbu texnika ba'zi ikonografik dinozavr tasvirlarini yuzaga keltirgan, ammo ushbu tasvirlar dinozavrning asl ko'rinishini qayta tiklash uchun yetarli emas. Muammo shundaki, bu texnika dinozavrda bo'lishi mumkin bo'lgan mushaklar va yog'larni hisobga olmaydi. Yaxshiyamki, bu usul endi eskirgan hisoblanadi va ortiq ishlatilmaydi. Paleontologlar endi dinozavrlarning bo'lgan mushaklari va yog' qatlamlarini hisobga olishmoqda. Ular hozirgi hayvonlar bilan taqqoslab, mushaklarni skeletlarga qayerda bir kishini topishga harakat qilishadi. Bu dinozavrlarni yanada realistik ko'rinishiga ega bo'lishga olib keladi. Paleontologlar mingdan ortiq dinozavr turlarini aniqlashgan, ammo yana ko'plari hali kashf etilganicha yo'q. Tadqiqotlar turlicha raqamlarni ko'rsatadi, lekin ba'zi ma'lumotlarga ko'ra, biz dinozavr turlarining atigi 30%ini topganmiz va ba'zi turlarning qazilma qoldiqlari mavjud emasligi sababli hech qachon topilmasligi ham mumkin. Ammo yana ko'plari kashf etilishi aniq. Paleontologlar har yili o'rtacha 50 ta yangi dinozavr turini kashf qilishadi. 9-chi yolg'on. Dinozavrlar hech qachon hozirgi biz eshitayotgan tovushlarni chiqarmagan bo'lishi mumkin. Aslida ular qanday tovush chiqarganini biz hali bilmaymiz. Qazilmalarda tovush chiqaruvchi yumshoq to'qimalar saqlanmaydi. Bu esa paleontologlarga dinozavrlarning aniq qanday tovush chiqarishini aniqlashni qiyinlashtiradi. Ammo ular yuqori tovushli ovoz chiqargan deb o'ylashimiz biroz noto'g'ri. Olimlar dinozavrlar tovushlarini past chastotali gumburlash yoki qushlarga o'xshash tovushlar bo'lgan deb taxmin qilishadi. Xullas, aniq qanday tovush chiqarganini bilmasak-da, ular kino va ovoz yozuvlarida sun'iy ravishda dinozavrlarni hozirgi yirtqichlarning narasiga o'xshash ovoz chiqaruvchi mavjudotlar sifatida ko'rsatishgan. 10-chi yolg'on. Shunday ekan, bir kun kelibdi dinozavr DNKsini klonlab, o'z Yura davr parkimizni yaratishimiz mumkinmi? Qanchalik qiziq tuyulmasin, bu aslo amalga oshmaydi. DNK vaqt o'tishi bilan yemirilib ketadi. Shuning uchun dinozavr DNKsini to'liq saqlangan holda topish imkoniyati deyarli 0 ga teng. Agarda DNKsi topilgan taqdirda ham uni toza saqlash yoki shikast yetkazmasdan ajratib olish juda murakkab jarayon bo'lardi. DNK daraxt shirasi bo'lgan smolalarda saqlanib qolgan bo'lishi mumkinmi? Bu ham ehtimoldan yiroq, chunki DNK 10 millionlab yillar davomida smola ichida saqlanishi mutlaqo mumkin emas. Shu kabi qiziqarli videolarni o'tkazib yubormaslik uchun kanalimizga obuna bo'ling. Videoga esa like bosib, izohlarda o'z fikrlaringizni qoldirishni unutmang. Salomat bo'ling.